Tez yechib bol. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan, manga yag'i. Qochma, bu yoqqa kel. Ketdik, onam bilan sartaroshga deb pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, pul ikarom bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimosi Jumon dadasi bo'ladi. Hayimosi jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kimmi bular? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Pitillamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashsat. Ey, mollaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. O, ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti u. Padaringni.